Assalomu alaykum obunachilar, Yavuz Ahmed chiqqan romantikasini ko'rsatyapman. Komnatimda ustida anjuman qilaman. O'zim 70 kalaman, agar blok yumshoq bo'lgan bo'lsa, 2-3-4 marta anjuman vaqti bo'lmasa kuyib ketishiga. Ustini yurtman lekin. Bo'lmoq yo'q. İki blokun üstüne aldım. Üstüne yurtman lekin. Kamera şu ikisinin üstünde anjuman aldım. Olmak izi görünür mü? Elimi izem yok hatta. Olmak izi dursun. Yine ayağa çıkan bloklayın. Ayakım bilan döpem hemen. Yine ayakım. Yine. Yağdan başka ilacı yok hatta ayakımı çangam çıkıyor mu? Yine. Yine. Şöyle çangam düştü aslında. Yağ bilan tuttu yine, yağ bilan. Yine yağ. Yine yağ. Ta chiqqan o'zi. Hammasi oqshom bugun chiqqanlar ular. Hozir ish orta ish ayog'im dengdagi bundagilar hozir chiqqan. O'zidan chiqqanlar. Xudo xohlasa bloklarimiz ko'p. 12likimiz ham 800 dona yemaklarimiz orasida to'g'ri archavani ko'rmadi. Ondan bosib tutdi. Bundagilar xudo xohlasa qurdi, hammasi tayyor turibdi. Bundagilar ham bugun chiqqanlar. Xudo xohlasa bundan to'ldiramiz. Eng zo'rlari yana ayog'im bilan turibman, ustida turibman. Qattiroq do'haverdi meni. Hatto izam tushmadi qattiroq. Ustida yuribman lekin. 100% qo'yganda 15,5 kilo odam bloklar bular. 100% bo'lganda. Hozir qalbdan chiqqan o'zi damir tutdi. Qurgandan keyin dum qatadidan bu. Eng sifatli, eng zo'r, eng katta blok qarab bergan bo'lsangizlar, manzilimiz Xiva tuman, Parishan mahalla. Nomerlarimiz 91 997 30 77. Eng zo'rlari bizada. Baholarimiz zakonli baholarda kelaverasizlar, ustida gaplashamiz.